Bugun sizlar bilan необычный bo'lgan chemodanlarimizdan bitta обзор qilib ketamiz, okili. Mana ko'ryapsizlar, juda ham необычный bo'lgan ingichka variantda. Tepa tarafini ko'rishingiz mumkin. Tepa tarafi органайзер bo'ladi. Bu tarafini o'qiganinglardan keyin tepa tarafi alohida ochiladi. Bu yoq taraflari ham alohida olib qolganingizga moslashtirib bo'ladi. Yokida bu yoq tarafini bundoq ochsanglar, ichida bemalol narsani solsanglar bo'ladi. Bu bitta varianti. Bundan keyingi variantimiz, mana buni ham ko'rishingiz mumkin, juda ham необычный katta katta ustakalarimizdagi juda ham мощный mahsulot bo'ladi, xudo xohlasa. Buni ham bundoq qilasizlar, bu yoq tarafini ochganinglardan keyin mana bunisi alohida ko'tarib yursanglar bo'ladi. Yokida mana bunisini ham alohida ko'tarib yursanglar bo'ladi. Ko'ryapsizlar, ikkitasini ko'tarib yursanglar bo'ladi. Tegi ham juda ham katta, ancha-muncha narsalar ketadi. Sifat juda ham a'lo darajada bo'ladi, okalar. Ichini ko'rishingiz mumkin. Ichki tarafida ham o'zini yana maxsus органайзер lari bor, okalar. Bundan tashqari yana bitta varianti bor, okalar. Bu yoq tarafimizda mana buni bitta baholaysizlar, bitta layk bosib qo'yasizlar, okalar. Tepasi органайзер, buni ham mana shuni ochganinglardan keyin bu yoq taraflarini o'zinglarga moslashtirib qo'yib olsanglar bo'ladi. Yopiladi bu yoq tarafini. Ochilishiga bitta e'tibor beringlar, okalar. Mana shu yerga qarab tursanglar. Bundoq ochasizlar. Ichlar juda ham baquvvat bo'ladi. Mana alohida mana bu bo'laklari bor, bo'lib qo'ysanglar bo'ladi. Yopasizlar. Shundoq ko'tarib ketaverasizlar, okalar. Ko'ryapsizlar, juda ham bir необычный narsalar, sifati juda ham a'lo darajada. Tactics brendiniki bo'ladi, okalar. Narx-navosi qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga plyus belgisini qoldiringlar yoki quyidagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar, barchasini price larni tashlab beramiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor, okalar.